Birinchimiz dengizni oldida bir shinam uy qurgan edi va ortiqcha narsalarni solish uchun sandiqni ochdi va hamma kerakmas narsalarni sandiqqa joylashtirishni boshladi. U pechkani qo'ydi va ortiga qaraganda esa verstak shunchaki yo'q bo'lib qoldi. Hamma muammo shu yerdan boshlandi. Voy, meni versagim qani yo'qoldi. Hozir shu yerda turgan edi-ku, nima qochib ketdimi? U uyning atroflarini aylandi, lekin hech qanday versak topa olmadi. Shuning uchun u boshqa versak yasashga to'g'ri keldi. Qiziq, meni versagim qayerga qoldi-ku? U oldin dedi, keyin yo'qoldi. Nima bo'lyapti o'yinimga? Nima bo'lyapti? Qani, buni ham tekshirib ko'raman. Agar bu ham yo'qolsa, bilmadim. U versakda kraf qilish uchun uni ochdi va bir necha soniyadan so'ng versak yana g'oyib bo'ldi. U qayerga yo'qoldi? Yo'q, qayerga yo'qoldi? Ko'zimga yo'qoldi. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'lyapti? Yo'q, pastda emas. Qani? Yo'q, pastda emas, yo'q, boshqa emas. Nima bo'lyapti bu yerda? Shu joyda stop do'stlar, sizlarga Extromen kanalini tavsiya etaman. Bu kanal juda ham zo'r ekan, menga juda ham yoqdi. 110 ta obunachisi bor ekan. Shuni tezroq bir qilib qo'yaylik. Qani bo'lmasam videoga qaytamiz. Menimcha, mening dunyomda creepypasta bor. Buni aniqlashim kerak. Qiziq, versaklar yo'qolib qolgan ekan. Balkim bu shunchaki kimdir men bilan o'zlashyapti, lekin kim bo'ladi? Axir serverda yolg'izman-ku. U yana boshqa versak yasadi va uzoqroqdan kuzatmoqchi bo'ldi, u qanday yo'qoladi yoki yo'q. Lekin shu ishni bekor qildi. Yomg'irli kunlar. Xo'sh, versak yo'qoldimikin? Qani bu ko'ra? Yo'q. U qayerga yo'qoldi? Yo'q. Hozir yasaganimcha qayerga yo'qolishi mumkin? U har ehtimolga qarshi o'sha joydan o'rab qo'ydi. Xo'sh, ko'zlar ham tushib qoldi. Men tashqariga chiqaychi, balkim versak tashqarida bo'lishi mumkin. Yo'q, nima bu? Yo'q. Men o'ylagan narsa bo'lmasa, faqat creepypasta emas. Yo'q, nima bu? O'yinchining oldida qandaydir qizil versak paydo bo'ldi va bir zumda yo'qolib qoldi. U nima bo'layotganini umuman tushunmayotgan edi va mashalalar ham qo'ydi, lekin ulardan bittasi g'oyib bo'ldi. O'yinchimiz sinov sifatida yana bir versak qo'ydi va undan uzoqlashmoqchi bo'lganda uyining tepasida o'sha qizil versak turganini sezdi. U yaqinroqqa borsa, uning ustida qon qoplari turar edi. Oy, bu nima bo'lishi mumkin? Qizil versak, Minecraftda bunaqa narsa yo'q-ku, hattoki modlarda ham bunaqa narsa yo'q. Uning oldidan yana bitta qizil versak chiqdi, lekin uni ko'rmadi va yana qaraganda yana xuddi shu joyda yana o'sha versak turgan edi. O'yinchimiz hech ham qo'rqmay oldiga bordi. Uni buzmoqchi bo'ldi, lekin u umuman buzilmas edi. Unga hatto ish stoli ham vazifasida hech narsa qilib bo'lmas edi. Masalan, kirka, boshqa narsa yasash, lekin undan yasab bo'lmas edi. O'yinni ko'rgan bo'lsangiz, siz e'tibor bergan bo'lsangiz, o'yinda juda ham ko'p laglar, ya'ni qochishlar bo'lyapti. Men juda ham hayratdaman. Ya'ni bu yerda ikkita qizil versak. Buni endi qizil emas, qon deyishim kerak, chunki juda ham qonga o'xshayapti. Yo'q, qayerga yo'qoldi? Hozir shu yerda edi-ku, qayerga yo'qoldi? Uyni tepasidagi ham turibdimi yoki u ham yo'qolmikan? Bilmadim. Uyni tepasidagi turibdi. Yo'q, u ham yo'qoldi. Nima bo'lyapti? Bu yerda nima bo'lyapti? Ikkita versak yo'qoldi. Nima qilaman? Agar ular meni kuzatib turgan bo'lsa-chi?
qari yo'qoldikilar, mayli bu yerni ozgina tozalab olsam yaxshi bo'lar. Yo'q. Bu uyning ichida ekan. Oppa nima qilaman? Axir bu yo'qolmagan uchun uyning ichida tursa men nima qilaman? Buni buzib ham bo'lmaydi. La'natini. Nima qilaman hozir men? Oppa hozir uyni tashlab ketishimga to'g'ri keladi, lekin shuncha qurganim. Nima qilishim mumkin bu yaramas. Hozir eshikni yopamanmi? 3 2 1. Yo'qoldi. Ana hammasi yaxshi bo'ldi. Agar endi meni kuzatmayotgan bo'lsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Oppo, lekin qayerga ketishim mumkin? Pastroqqa tushib ketganmigina? Pastroqqa olib turishim kerak. Ko'zi qanaqa bo'ldikina? Lekin juda ham qo'rqyapman. Oppo, boshimga tashvish bo'libdi. Shu yaramas versak ham. Ishqilib meni kuzatmayotgan bo'lsa bo'ldi. Mayli, bu yerni tozalab qo'ydim. Menimcha bu yer yaxshi turdi. Xo'sh, endi ko'chaga chiqib yo'q, bu yerdamsan. Oppo, yo'qol, nega meni dunyoga kirding? Deb ham bo'lmaydi, yaramasmi? Oppo, negadir boshim juda ham g'alati og'riyapti. Nima bo'ldi?